18-chi trek. 7-chi voqea. Irlandiya poytaxtining qalbida. Tramvaylar Nelson qubbasi oldida yurishlarini sekinlatar, boshqa izga o'tishar, yoyni boshqa simga o'tkazib, Black Rock, Kingstown va Dolki, Klonski, Redgar va Terenyur, Pasl Merston, Park va yuqori Red Mines, Sentimont, Green, Red Mines, Ringsend va Sentimont Tower, Gorlds Cross yo'nalishlariga tarqalishardi. Dublin birlashgan tramvay kompaniyasining tomog'i xirlab qolgan dispetcherning qichqirgan tovushi eshitildi. Redgar bilan Terenyurga. Sentimont Green, yo'lga chiq. O'ngu so'ldan yonma-yon jarang-jurun qilib qisirlab, oxirgi turgan yerlardan bir qavatli hamda ikki qavatli tramvaylar chiqishib, o'z asosiy yo'llariga o'tishdi-da, yonma-yon jo'nab ketishdi. Palmerston Park yo'lga tush. Tojvar. Bosh pochtamtning eshigida poyavzal tozalovchilar mijozlarni chorlashar va oyoqlarini yaraqlatib tozalashardi. Shimoliy Prince Street yoqalab turgan yon tomoniga qirolning YR harflari tushirilgan oliy hazratlarning tiniq qirmizi rang pochta karetalari, turli tuman ochiq va yopiq xatlar, odma va buyurtma banderollarga to'la tapir-tupir irqitilayotgan qoplarni joylarga, viloyatlarga, Angliya hamda dengiz ortidagi o'lkalarga tarqatish uchun qabul qilib olishardi. Matbuot vakillari. Og'ir etiklar kiygan yukchilar Prince Street'dagi omborlardan bochkalarni qaldiratib olib chiqishar va ularni pivo pishiruvchi korxonaning usti yopiq aravalariga ortishardi. Prince Street omborxonalaridan chiqarilayotgan qaldiroq bochkalar og'ir etikli yukchilar tomonidan aravalarga gumburlatib taxlanardi. "Mana o'sha," dedi Red Murray. "Alessandro Clucci. Buni menga qirqib bering," dedi Mr. Bloom. "Telegraf tahririyatiga olib boraman." Ratledge xonasining eshigi yana g'ichirladi. Kattakon plash kiyib, qo'ng'iroq sochlar ustiga kichkina yengil shlyapa qo'ndirgan Mittivoy Davis Stevens kamzuli etagi ostida bir dasta taxlangan qog'ozlarni ko'tarib chiqdi. "Qirol chopari." Red Mary'ning qaychisi to'rt bora ravon sakrab, gazetadagi e'lonlarni qirqib oldi. "Qaychi va yelim. Men hozir bosmaxonaga kiraman," dedi Mr. Bloom gazeta qiyqimini olib. "Mabodo u maqola istasa," dedi qulog'iga pat qalam qistirgan holda Red Mary jiddiy ravishda. "Biz buni qilib berishimiz mumkin." "Mayli," bosh silkidi Mr. Bloom. "Men unga buni tushuntiraman." "Biz." William Bryden, Exwire, Oakland, Sentimount. Red Mary o'z qaychisi bilan Mr. Bloomning yengiga turtib qo'ydi-da, shipshidi. "Bryden." Mr. Bloom o'girilib qaradi-da, xos libos kiygan eshik qorovuli ichkariga kirib kelgan salobatli ulug'vor zotga bosh kiyimini ko'tarib, ta'zim bajo keltirganini ko'rdi. Zot kirgach, Weekly Freeman hamda Freeman's Journal gazetalari osilgan taxtalar orasidan yurib o'tdi. Pivo bochkalarining bo'g'iq gumburlagani eshitiladi. Zot soqol qoplangan basharasi toshday qotgan o'ta jiddiy qiyofada o'ziga shamsiya bilan yo'l ochganday bo'lib, pillapoyadan ulug'vorona ko'tarilib bordi. Nafis sukna sirtilib turgan yag'rinlari har qadamida yanada yuqoriroq balandlarda. Inchunin yag'rinlar. Uning barcha miyasi ensasida, deb yuradi Simon Dedal. Gardanida go'shlari qavat-qavat, bo'ynini qat-qat yog' bosgan, qat-qat yog'
Qat-qat yo'q. Uning basharasi xaloskorning yuziga o'xshab ketadi. To'g'rimi? Pichirladi Red Mary. Shunda Ratlej kabinetining eshigi g'ingshidi. G'ichir-g'ichir. Ular doim eshiklarni yuzma-yuz o'rnatishadi. Vizillaydi keyin yelvizaklar. Mana bu yerdan kiriladi. Bu yerdan chiqiladi. Xaloskor soqol chulg'agan dumaloq bashara, ufton chog'idagi suhbatlar. Bibi Maryam, Marfa, shamshirdek shamsiyasi bilan o'ziga yo'l ochib, rampa oldida. Qo'shiqchi Mario. Marioga ham o'xshaydi, dedi Mr. Bloom. Rost, qo'shildi Red Mary. Lekin Mario quyib qo'ygan xaloskorning o'zi deb doim gapirib yurishadi. Ikki yuzi qip-qizil, oyog'i ingichka, kamzul kiygan Bayni Yusus Mario. Qo'llarini ko'ksiga bosgan. Martada. Qayt kel mening hijronim. Qayt. O qayt armonim. Aso va qalam. Ruhoniy hazrat oliylari ertalabdan buyon ikki marotaba qo'ng'iroq qildilar, dedi Red Mary ehtirom bilan. Ular ko'z o'nglaridan tizzalar va oyoqlar va oyoq kiyimlar qanday g'oyib bo'la borayotganiga qarab turardilar. Keyin yo'q bo'ldi gardan. Telegrammalar tashuvchi bola yugurib kirdi. Qo'lidagi paketni taxtaga otdi. Telegraf tezligida chiqib ketdi. Faqat Freeman deb qichqirdi xolos. Mr. Bloom salmoqlanib dedi. Ha, rostdan ham bu zot bizning xaloskorlarimizdan biri. U o'rtadagi kichkina to'sning tabaqasini ochib, yon tomondagi eshiklardan pillapoya orqali qorong'u va issiq yo'lakka o'tib, g'ichirlab, loppillab qolgan taxtalarni bosib borarkan yuzidan muloyim tabassum arimasdi. Ammo u gazeta tirajini qutqarib qolarmikin? Tak-tak. Mashinalar tak-taki. U oynaband eshik tabaqalarini o'zidan itarib, bir to'da qog'oz o'ramlari ustidan xatlab ichkari kirdi. Qasir-qusur qasirlagan mashinalar orasidan u Nanettining yozuv stoli joylashgan to'siq tomonga o'tdi. Heinz ham shu yerda ekan. Ko'mish marosimlari haqida e'lonlar bor shekilli. Taq-taq, taqa-taq. Dublinlik muhtaram zotning olamdan ko'z yumganini chuqur qayg'u bilan ma'lum qilamiz. Bugun ertalab marhum Mr. Patrick Dignamning janozasi. Mashinalar. Mabodo qo'liga tushsang, changin chiqadi. Shular dunyoga egalik qiladi. Uning mashinalari ham ishlaydi. Manavlarga o'xshaydi. Bo'ysunmay qo'yadi. Tentib ketadi. Dabdala. Tashqariga otiladi. Anavi qari ko'k kalamush joni boricha harakat qilib ichkariga kirmoqchi. Kundalik katta gazeta qanday chiqadi? Mr. Bloom jussasi kichkina bosmaxona xodimining tepakal yiltiroq boshiga tikilgancha uning ortida to'xtadi. Qiziq. U o'zining haqiqiy vatanini hech qachon ko'rmagan. Mening vatanim Irlandiya. Kollej Grindan saylangan. O'z ishini oyoqqa turg'azish uchun o'lar tirlarga qaramay urinib surindi. Haftalikni palag'da yangiliklar emas, e'lonlar, reklamalar hamda qiziq mayda maqolachalar uchun olishadi. Qirolicha Anna qazo qildi. Bir ming nechanchi yilda ham hukumat xabarlarida chiqqan. Rozinales viloyatida joylashgan qo'rg'on, Tinachinch baron mulki. Barcha manfaatdor shaxslar hamda muassasalarga rasmiy ma'lumot. Balinadan jo'natilgan barcha ispan baytallari va xachirlarining aniq miqdori. Hayot kundaligi, kichkintoylar uchun Tobi amakining sahifasi. Qishloq o'quvchisining xatlari. Hurmatli janob muharrir, ichidan bo'lishning davosi haqida yozib chiqsangiz.
Menga qolsa, shu bo'limni olgan bo'lardim. Boshqalarga o'rgatib, o'zing ham ko'p narsani bilib olasan. Asl zodalar hayotidan. Butun dunyo suratlarida. B, D, S. Oltin qumloqdagi tannozlar. Dunyodagi eng katta havo shari. Opa singilning bir kunda o'tgan to'yi. Ikki kuyov bir-birlarining ustidan hazil qilib kulganlari. Bunga qo'shilgan matba ishchisi Kuprani. Irlandlardan ko'ra ham irlandroq. Mashinalar uch zarbli ohangda shang'illardi. Tuk tuk tuk. Shoshma. Mabodo ishchi banagoh hushidan ketib qolsa-yu, hech kim bu palakatni to'xtatishni bilmasa, ular shunday taqirlab ishlab yotaverarmikin? Bitta narsani hech tinmay bosaverarmikin? Tavba. Toza tomosha bo'lar edi-da. Kallani aniq ishlatish kerak. Kechki songa qo'yib yuboring, usta, dedi Hines. Ko'p o'tmay uni Lord Mayor deb ham atasak kerak. Uzun Jon uni qo'llab-qo'ltiqlab turar emish. Xodim indamay varaqning tepasiga bosing deb yozib, harf teruvchiga imo qildi. Xodim kirlangan oyna to'siq ustidan sahifani indamay uzatdi. Yaxshi, rahmat, dedi Hines o'zini orqaga olib. Mr. Bloom unga ro'para bo'ldi. Agar pul olmoqchi bo'lsangiz, kassir hozir ovqatlangani ketadi, dedi u yelkasi osha bosh barmog'ini nuqib. O'zingiz oldingizmi? So'radi Hines. Hmm, dedi Mr. Bloom. Paysalga solmang, ulgurasiz. Rahmat, qadirdon, dedi Hines. Men tez boray bo'lmasa. U gazeta redaksiyasiga jadal jo'nadi. Merning do'konida unga 3 shilling qarz bergan edi. 3 hafta o'tdi. 3-chi bor esiga solishim. Reklama agenti ish ustida. Mr. Bloom gazeta qirqimini Mr. Nanetsining stoliga qo'ydi. "Uzr, usta," dedi u. "Manavi e'lon. Ключи esingizdami?" Mr. Nanitsi bir pas qog'ozga qarab turdi-da, so'ng boshini qimirlatdi. "Uni iyulda berishimizni so'rayapti," dedi Mr. Bloom. Shovqinda eshitmaydi. "Nan-nan." Asabi temirdan. Usta qalamini qog'ozga cho'zdi. "Yo'q, to'xtang," dedi Mr. Bloom. "U hozir boshqacha gap aytyapti. Ключи deyaptiki, tepada ikkita kalit bo'lsin deydi. Shovqinni qarang. Balki tushunayotgandir gapimni." Usta yaxshilab eshitish uchun unga boshini burdi-da, tirsagini ko'tarib, teva junidan to'qilgan nimchasidagidan asta qo'ltig'ini g'ashidi. "Mana bunday qilib," dedi Mr. Bloom ko'rsatkich barmoqlarini chalishtirib. "Mayli, bemalol tushunib olsin." Mr. Bloom ko'zini barmoqlardan uzib, ustaning sarg'imtil bo'zday oqargan yuzini ko'rdi. Aftidan sariq bo'lsa kerak. Uning orqa tomonida charxlar juda katta qog'oz taxlamlarini ichiga tortib, tinmay aylanardi. Sharq-sharaq. Chaqirim-chaqirim qog'oz gir aylanadi. Keyin u qayoqqa boradi? Qayoqqa bo'lardi? Go'sht o'raydigan qog'ozlar, har xil qog'oz xaltachalar, o'raladigan narsalar son mingta. Bloom sharaqlagan, taqqillagan shovqin siron orasida ustalik bilan so'zlarni aytishga ulgurib, chizib, tirnab tashlangan taxta ustiga tezgina surat chizdi. Ключилар. Kalitchilar uyi. "Mana bunday, tushunyapsizmi? Mana bu yerda ikkita kalit ustma-ust qo'yiladi. Keyin doira. Mana bu yerda esa Alessandro Ключи degan nomi yoziladi. Choy, may, ichkilik do'koni va hokazo. O'qiganni o'qitish, ishni buzish. Unga nima kerakligini o'zingiz bilasiz, usta.
Keyin eng tepasiga orasini katta-katta ochib, kalitchilar uyi deb yoziladi. Bildingizmi? Yaxshi topilgan fikr. To'g'rimi? Usta qo'lini beliga qo'yib, bemalol qovurg'alarini qashidi. Hamma gap shunda, dedi Mr. Bloom. Kalitchilar uyi. Bilasizmi usta, men oroli parlamenti. Gomrulga ishora. Bilasizmi, men orolidan kelgan sayohatchilar. Ko'zga tashlanib turadi. Bildingizmi? Shunday qilsak bo'ladimi? Aftidan undan Vaglio so'zi qanday talaffuz qilinishini so'rasam ham bo'larkan. Balki u buni bilmas. Noqulay ahvolga tushadi. Yaxshisi so'ramaylik. Bajarsa bo'ladi, dedi usta. Sizda chizilgan surati bormi? Topaman, dedi Mr. Bloom. Bir kelkinni gazetasida ko'rgandim. U yerda ham uning do'koni bor. Unga uchrashib so'rab kelaman. Demak, buni va yana chog'roq bir maqolacha bersak bo'ladi. Shundaymi? Odamlarning diqqatini tortish uchun. Bilasizmi, odatdagiday. Baquvvat firma. Anchadan beri yetilib kelayotgan zarurat. Shunga o'xshagan gaplar. Usta biroz o'ylanib qoldi. Bajarsa bo'ladi, dedi u. 3 oyga cho'zib bersin. Harf teruvchi unga nam sahifani olib keldi. Usta indamay uni o'qishga tutindi. Mr. Bloom vallarning g'ijirlab aylanishini tinglagancha harf teruvchilar harf qutilari ustiga jimgina mukkayganlarga qarab uning qoshida bir zum turib qoldi. Imlo xususida qanday to'g'ri yozishni yaxshi bilish kerak. Musahhihlar xato qidirishadi. Martin Kanningem bugun ertalab bizga to'g'ri yozish haqida masala aytmoqchi edi. Nechuk unutdi? Izvosh V bilan Sh yoziladi. To'g'rimi? Yugurdak bolaga aytdim. R va D undan keyin T va D keladi. Qabristondan xazina topib olsang, yallo qilib yashasang bo'ladi dedim. Qabriston qalbiston emas. Xazinami? G'azinami? G'aznami? Ola, ahmoqona gaplar. Xazina, g'azina baribir go'r emasmi? Baribir go'rmi? U silindrni boshiga kelayotganda aytishim kerak edi. Minnatdorman. Men eski silindr xususida biror nima desam bo'lardi. Yoki shunga o'xshash biror gap joiz edi. Balli. Aytish kerak edi. Xuddi yangi olinganga o'xshaydi deb. Shunda uning chehrasida nimalar ifodalanardi? Ko'rsang edi. Ux. Birinchi stanokning quyi vali oldinga falts apparatni itarib chiqardi. U bilan birga buklab qirqilgan gazetalarning birinchi sahifasi chiqdi. Xuddi tirikday o'q tortadi. E'tiborni o'ziga qaratadi. Faqat gapirmaydi jonivor. Eshik ham g'ichirlaydi. Vuh. O'zini yopib qo'yishni so'raydi. Har bir narsa o'ziga yarasha gap aytadi. Vuh. Ruhoniy muxbir. Usta kutilmaganda sahifani qaytardi. To'xtang. Ruhoniy otaning xati qayerda? Uni telegrafda yana bir marta takror berish kerak. Qani u? Oti nima edi? Dedi. U o'zining sershovqin, lekin javob berishga qodir bo'lmagan mashinalarni ko'zdan kechirdi. Monks'ni aytayapsizmi, sir? Deb so'radi bir ovoz quyuq xonasidan. O'sha, o'sha. Qani Monks? Monks. Mr. Bloom 40 gazetasini oldi. Endi ketaylik. Demak, men suratni topib kelaman. Mr. Nanetsi, dedi u. Uni yaxshi ko'zga tashlanadigan joyda berasiz deb ishonaman. Monks. Labay, sir. 3 oyga cho'zish. Buning uchun ter to'kish kerak. Bir urinib ko'rsak, aslo ziyon qilmaydi. Avgustni mo'ljallaymiz. Qoyil. Otlarning ko'rigi bo'ladi. Bolsbridge.
sayyohlar poygaga yog'ilib kelishadi. Kunduzgi ish oqsoqoli. U g'arf terish xonasi orqali oldiga etak tutgan, ko'ziga oynak taqqan, munkaygan chol yonidan o'tdi. Moysafet Monks. Kunduzgi ish oqsoqoli. Yillab uning qo'lidan nimalar o'tmadi. O'lim xabarlari, ichkilikxona reklamalari, nutqlar, nikoh, ajralish g'alvalari, suvga cho'kib bo'lganlar ko'p o'tmay bu ishlardan ham qutuladi. Jiddiy, bamani odam. Andak jamg'armasi ham bor. Xotini pazanda yuvib tarab badastir qaraydi. Qizi tikuvchi. Quvlik, shumlikni bilmaydi. Laqma. Hayit kunlari Pessah. U bir pas to'xtab harflarni chaqqon saramjonlayotgan harf teruvchining ishiga qarab turdi. Oldin o'ngdan chapga qarab o'qiydi. Bir pasda qiladi buni. Yaxshi odatlanmagan odamga qiyin. Mangit Kirtab. Rahmatli otam o'zining haggadasini menga o'ngdan chapga barmoqlarini yurtib o'qib berardi. Pessah. Bir yildan keyin Quddus sharifda. Oh, Xudoyim, Xudoyim. Bizning Misr yeridan chiqishimizning uzundan uzoq tarixi va qullik makonimizga yetib kelishimizga sallamno. Shema Israel Adonai Elohim. Yo'q, bu emas. Boshqa. Keyin Yoqubning farzandlari 12 og'a-ini. Undan so'ng qo'zi, mushuk, it, tayoq, suv hamda qassob. Undan so'ng o'lim farishtasi qassobni o'ldiradi. Qassob esa ho'kizni o'ldiradi. It esa mushukni. Diqqat qilib o'ylamasang, sariq chaqaga arzimaydigan gapga o'xshaydi. Gap haqning qaror topishida boradi. Aslida esa bir jonzot boshqa bir jonzotni halok etadi. Oxir-oqibatda ayni hayotning o'zi ham shuda. Lekin chaqqonligini qarang. Hammasi miridan sirigacha hisobga olingan. Barmoqlarning ko'zi borga o'xshaydi. Mr. Bloom shokin siron orasidan o'tib, yo'lakka va unda pillapoya sahniga chiqdi. Tramvayga o'tirib, shuncha uzoqqa borib nima qildim? Joydan topamanmi, yo'qmi hali? Yaxshi, oldin qo'ng'iroq qilay. Raqami qanday edi? Xax, Citron uyining raqamiga o'xshash. 28. 28 va yana 4-4. Yana shu sovun. U pillapoyadan pastga tushdi. Qaysi shayton bu yerda butun devorga gugurt chaqib tashladi. Xuddi birov bilan bahslashganday. Manavi binolarning havosi doim og'ir, dim. Tom bilan birga ishlaganimda qo'shni xonadan doim qaynatilgan yelimning hidi dimoqqa urardi. U burnini berkitish uchun kissasidan rumolcha oldi. Sitron, limonmi? Ehe, u yerga sovun solib qo'ygan edim-ku. Cho'ntakdan tushib qolishi ham hech gap emas. U ro'molchani qaytib kissasiga soldi-da, sovunni chiqarib shimining cho'ntagiga joyladi. Cho'ntak tugmasini qadab qo'ydi. Xotining qanday atirlar sepadi? Hali ham tramvayda uyga borish mumkin bir narsa esimdan chiqibdi deb kiyinayotganda ungacha hammasini ko'rsa bo'ladi. Yo'q. Tinchlan. Kerakmas. Evening Telegraph redaksiyasidan kutilmaganda qiyqirgan kulgu eshitildi. Kimligi ma'lum. Nima qilishyapti? Qo'ng'iroq qilishga bir pasga kiraman. Ned Lambertning o'zlari ekan-ku. U ohista qadam ranjida qildi. Erin dengizning kumush gardishidagi sumrat. Sharpa keldi. Shivirladi professor Makhyu pechenye to'la og'zi bilan chang bosgan derazaga qarab. Mr. Dedal ko'zini bo'm-bo'sh kamindan olib, Ned Lambertning masxaraomuz qiyshagan basharasiga tikarkan, norozi ohangda dedi.
Voy xudoning g'azabi. E, bundoqda orqangizdan kekirib yubormang tag'in. Ned Lambert esa stol ustiga o'tirib olgancha o'qishni davom ettirdi. Yoxud ana, boqingiz ul jilg'aning buralib-buralib, chuldirab-chuldirab oqishlariga. Shox-shox kuylay-kuylay olg'a chopishlarga kim? Mayin-mayin nasimiy yerlarga hamroh bo'lib, o'z yo'lida ne-ne metin qoyalar va to'siqlar bilan bahslashib, yengib, sirli Neptun saltanati shiddatli moviy ummonlarga intilar. Zumrad popanak bosgan sohillar aro, quyosh nurlarining porloq jilvalarida va yo uning xayol o'ynagan quchog'iga mo'jizakor bog'ning ko'k qubbalar tashlagan ulkan soyalarga chulg'anib yugurar. Qani, bunga nima deysiz, Simon? Deb so'radi u gazeta sahifasi osha ko'z qirini tashlab. Uslubni qarang-a, uslubni. Ichkilik boshiga urgan shekilli, dedi Mr. Dedal. Ned Lambert xoxolab kulib, gazetani tizzasiga urib takrorlardi. Xayol o'ynagan quchoq va mo'jizakor bog' emish. Voy, o'lib qolaman. Voy, o'laman. Ulk Senapont ko'z uzmas marafondan. Yana ko'zini kamindan uzib, derazaga boqdi Mr. Dedal. Marafon esa ko'z uzmas edi ummondan. Bas, deb qichqirdi deraza raxida o'tirgan professor Makyu. Bas qilinglar bu bema'nilikni. U yarim tishlangan pechenyeni og'zida kumurlatib, ikkinchi qo'lida ushlab turgan pechenyeni kemirishga tayyorlandi. Tumtaroq bema'nilik. Puchak gaplar. Ned Lambert bugun ko'nglini xushlamoqchi bo'libdi-da. Har qalay, kishini ko'mib kelish uchun bir kuning ketadi. Uning qo'li uzun deyishadi. Vitse-kansler Musafed Chattertonning nevarasi yo evarasimi ekan. Qariya 90 ga yaqinlashib qolibdi. Birinchi sahifaga nekrolog tayyorlab qo'yilgan bo'lsa kerak. Qariyaning jon taslim qilgisi yo'q. Balki hali ham yana qanchalarni nargi dunyoga kuzatar. Narroq surul, Jonni. Amakinga joy ber. Muhtaram zot Hayes Air Chatterton. Menimcha, qariya har oyning boshida qaltiroq qo'llari bilan unga 1-2 bor chek yozib bersa ajab emas. Chol oyog'ini uzatib qo'ysa, sho'rlik keyin nima qiladi deng? Sallamno. Mana, yana bir zo'rakilik, dedi Ned Lambert. Nima ekan bu? So'radi Mr. Bloom. Siseronning yaqinda topilgan parchasi, deb javob berdi professor Makyu dabdabaliroq ohangda. Bizning go'zal vatanimiz. Gap egasini topdi. Kimning vatani? Soddalik bilan so'radi Mr. Bloom. O'rinli savol, dedi professor jag'ini qimirlatib. Urg'u kimning degan so'zda? Den Dawsonning vatani, dedi Mr. Dedal. Bu uning kechagi nutqimi? So'radi Mr. Bloom. Ned Lambert boshini qimirlatdi. Qarang, mana buni eshiting, dedi u. Eshikni kimdir itardi. Qabza tutquchi Mr. Bloomning beliga urildi. Uzr, uzr, dedi J.J. O'Malloy kira turib. Mr. Bloom darhol o'zini chetga oldi. Kiring, marhamat, dedi u. Omonmisiz, Jack? Keling, keling, salomat. Yaxshimisiz, dedi Alus. Tuzuk, o'zingiz qalay? J.J. O'Malloy bosh chayqadi. Mayusona. O'z vaqtida yosh advokatlar o'rtasida eng salohiyatlisi edi. O'pkasi kasal bechoraning. Jilva qilgan bu qizillik qazoning boshi, joni qil ustida. Nima shamol uchirdi ekan sho'rlikni? Pul kerakdir. Ayo yelkama yelka tizilgan qurch cho'qqilarga chiqib borurmiz. Ko'rinishingiz nihoyatda yaxshi. Nima, muharrirni ko'rsa bo'larmikin? So'radi Maloy kabinet eshigiga nazar tashlab.
Bo'lmasam-chi? Dedi professor Makyu. Ko'rsa ham, eshitsa ham bo'ladi. U o'z dargohida, oldida Lenixan bor. Malloy baland stol tomonga o'tib, gazetaning qizg'ish taxlamini varaqlay boshladi. Ishi ham orqaga ketgan. Omadi yurishmagan. Hafsalasi qolmagan. Qimor o'ynayapti. Qarzga botyapti. Ajrini ko'radi. Yaxshi mijozlari ko'p edi. Ilgari D hamda T Fitzgeraldlar unga yaxshi haq to'lashardi. Miyasi zo'rligini bildirish uchun parik kiyardi. Qabristondagi boyagi haykal kabi miyasining qatig'ini namoyish qilib ko'rsatadi. Chamasi ekspress uchun Gabriel Conroy bilan birga maqolalar yozyapti. Ko'p o'qigan zot. Miles Crawford mustaqillikda ish boshlagan edi. Qiziq. Bu gazetchilarning hammasi shamolga qarab quyruq qiladi. Shamol parraklar. Issiq ham kuymasin, kabob ham jizbiz. Qaysi biriga ishonishni bilmaysan. Birining ashulasi yaxshi, ikkinchisiniki undan-da a'lo. Gazetalarga yozib chiqishadi, bir-birlarining bo'g'izlaridan olishadi. Ertasiga yana hech narsa bilmaganday apoq-chapoq bo'lib jilpanglab yurishadi. Qanaqasizlar o'zi? Eshitsanglar-chi mana bu gapni? Yolvordi Ned Lambert. Yo yelkama-yelka tizilgan qurch cho'qqilariga chiqib borurmiz. Dombir, dombir. Achchiqlanib uning so'zini bo'ldi professor. Jonimizga tegib ketdi bu dombirachi. Sarbaland cho'qqilar, deya davom etdi Ned Lambert. Mingashib bir-birlariga yuksala-yuksala qalblarimizni orolar. Undan ko'ra tilini arralasin, dedi Mr. Dedal. Xudoyo o'zing qutqar va rahim qil. Ola, ola, bunga hali pul ham to'lashar? Yuraklarimiz Irlandiyamizning chin xazinalarining olam aro tengi yo'q mislsiz manzaralarining guvohi bo'lib, garchi ba'zi ayuhannos solaroq ko'klarga ko'tarib madhu sanolar o'qilguvchi ajnabiy o'lkalarcha emasdir balki. Lek o'zining soya salqin o'rmonliklarining husni tarovati, jonli vodiylarning qir adirlari-yu ko'klam ziloli bilan limmolim shira sharbatga to'la yaylovlari Irlandiyamizning xayolchan mayin jilvalariga botgan oqshomlari-yu uning jonajon shevasi. Oh, dedi professor Makyu. U Hamletni esidan chiqaribdi. Toki oyning jimir-jimir gardishi shoyon porlab atrofu tomonatni o'z nurafshon nuqralariga g'arq aylab, olis-olis kengliklaru ko'z ilg'amas ufqlarni qamrarkan. Oh, dedi Mr. Dedal ichidan bir ingroq kelib. Suyuq tezak bu. Yetar, Ned. Hayot juda qisqa. U boshidan silindrni olib, dikraygan mo'ylablariga pixillab, irlandchasiga besh panjasi bilan sochini taradi. Ned Lambert kamoli mamnuniyat bilan gazetani uloqtirib yubordi. Bir zum o'tmay professor Makhyuning soqoli o'sib ketgan, qora ko'zoynakli basharasi xirqiroq akillagan kulgidan to'ntarilib ketdi. "Domboqqinam do'u!" deb qichqirardi u. Vezirab aytganday, oppoq qog'ozga qop-qora harflar bilan yozilgan boyagi so'zlarni hozir o'qib odamning kulgusi qistaydi. Buni o'z quloqing bilan eshitsang, og'zing ochilib qoladi. Aftidan uning nonvoyxonasi bor edi. Shuning uchun ham uni Domboq Dou deb atashardi. Uyini ham boplab qurgan. Qizini soliq idorasidagi anov avtomobili bor yigitga uzatmoqchi. Ustalik bilan o'z tuzog'iga ilintirdi. Mehmondo'st xonadon. Lazzatli taomlar pishirib beramiz. Vezirap doim shuni aytardi. Ushlab qolmoqchi bo'lsang, qornidan tut.